O'smir yoshidagi qizlarimizning oyijonlari. Bu video aynan sizlar uchun. O'smir yoshidagi qizlarda qanaqa tekshiruvni o'tkazishimiz kerak? Birinchidan, menarxiya yoshini aniqlash kerak. Ya'ni birinchi hayz qachon kelgan? 15 yoshgacha kelmaydigan bo'lsa, buni albatta tekshirish kerak. Ikkinchisi, hayz sikli davomiyligini tekshirish. Ya'ni 3 oylab kelmaydigan bo'lsa, buni albatta tekshirish zarur bo'ladi. Qizingizni tana vazni va bo'yini yoshiga mosligini tekshirish. Buni tana vazni indeksini aniqlash orqali osongina hisoblashingiz mumkin. Keyingisi, bachadon va tuxumdonlarni transabdominal uzviy tekshiruvdan o'tkazish. Bunda jinsiy a'zolarni o'lchamlari, yoshiga mosligi, hech qanaqa rivojlanish nuqsonlari bor yoki yo'qligini aniqlash imkonini beradi. Albatta, qalqonsimon bezni uzviy tekshiruvdan o'tkazish va qonda TTG gormoni miqdorini aniqlash. Zarur holatlarda endokrinolog yoki o'smirlar ginekolog bilan maslahatlash kerak bo'ladi. Qizalog'ingizga menstrual sikl kalendarini tutishni o'rgatishingiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, sahifamga obuna bo'ling. Bu videoni bo'lsa, o'smir qizlari bor tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Salomat bo'ling.